G'ijduvon, xo'jai jahon vatanim. Shunday aziz, beg'ubor, go'zal vatanimning ajoyib go'shalaridan yana biri mana Qiziltepaga kiraverishda shaftolixo'rlar, ya'ni mana Oqrabot. Oqrabot, yana nima dedingiz? Qo'ybeshev. Ajoyib mana baliqxonalar, savdo markazlari. Ayniqsa mashhur bo'lgan bunday yemakxonalarni shomning ajoyib tarovati ichra ana shomni o'qib chiqib orom olasiz, tomoshalar qilib, yeguliklar bilan, fayzli oqshom bilan jannatga tushgandek. Allohim hamisha dunyomizni tinch, farovon qilsin. Bunday go'zal maskanlar yanada ko'payaversin. Taklif qilamiz, kelinglar. Hammaga xayrli oqshom bo'lsin, oromli oqshom bo'lsin.